Kovat so'raganlarga 4-pozitsiya avtomatik korobka. Nexa so'raganlarga variant albatta bor. Nexa so'raganlarga qiziriqdan Dekkondan toza Nexa avtomobili va yana Gentra so'raganlarimiz uchun Nexa so'raganlarga 4-pozitsiya avtomatik korobka. Bunisi esa 2-pozitsiya mexanik. Variant ham bor albatta. Va yana Nexa avtomobili bez probek, yurmagan Nexa. Kovat so'raganlarimiz uchun narxi arzon va qulaygidan narxda sotaman deyapti. Va yana Nexa avtomobili Nexa so'raganlarimiz uchun toza Nexa avtomobili. Kovat so'raganlarga va yana Nexa avtomobili Qumqo'rg'ondan, Dekkondan puli arzon va qulaygidan narxda sotaman deyapti. Va yana toza Nexa avtomobili Nexa bir so'raganlarimiz uchun sarı rangda. Spark so'raganlarimiz uchun Damas so'raganlarga 2019 va esa bunisi 2020. Tiko so'raganlarimiz uchun toza Tiko avtomobili. Arzon Matiz so'raganlarimiz uchun toza Tiko avtomobili radnoy kraskada. Damas so'raganlarga Sherobotdan, Dekkondan 2018 yil Damas sotildi 69 million so'mga mana aka. Olib ketyaptilar 2018 yil 69 million naqd pulga sotildi. Barchaga yangilik salom, Sarvar Surxon Media kanali. Bugun sana 30 avgust 2020 yil Surxondaryo viloyati Denov mashin bozori kechki qismini boshladik. Videomizni yoqsa albatta like bosib, podpis qilishni unutmanglar. Qanday videoni boshladik ikkinchi qism. Gentra so'raganlarga 2020 yil 1-pozitsiya Zavodskiy metan gazda. Mana ki a'zolarimiz, Zavodskiy metan gazda 2020 1-pozitsiya. Yangi Gentra. Buni probek qancha aka? Bez probek 1900 km yurgan bor yog'i. Mana hamma joyi o'ynalar kinopkada chiqon qilinmagan, hali polilar qo'yilmagan. Bor yog'i 1900 km yurgan. Bugun Gentra ham ko'proq kirgan bozorga. Gentradan ko'proq video bo'ladi. Videomizni yoqsa albatta like bosib, podpis qilishni unutmanglar. 2020 kuzov nomer bilan turibdi. Mana amortizatorlar Daiwa hammasi yanginiki. Gaz bo'ladimi? Xo'p, 90 tali metan gaz stansiyaga qilingan zapaskalar tayida turibdi. Aka nechi puldi bu endi? 130 million baho qo'yilyapti. Barter qanaqa mashinga aka? Barter qanaqa mashin bo'lsa gaplashamiz deyapti. Telefon nomer 90 nechilik? 90 nechilik? 97. 350 30 shu nomerga bog'lanasizlar. İkkita Gentra bor ekanmizda, bittasi 30 metanga stavka qilingan, bittasiga 4-inch paklama stavka qilingan. Nexa so'raganlarimiz uchun 2019 yil 2-pozitsiya Nexa avtomobili va esa 4-inch paklama metanga stavka qilingan. Yangi hamma joyi Nexa so'raganlarimiz uchun. Marhamat. 4-ta balon yangi charmga qo'yilgan. Aka probek qancha? Probek bor yo'q 22 000 km yurgan mexanik. Mana aka ko'rishingiz mumkin. Hamma joylar chixonlar qo'yilmagan hali. Mana aka nexaynak niklar yopishtirilgan. Mana aka. Aka savdo bo'lmaymi hali? Savdo. Savdo endi bo'lyapti. Diqqat eshitinglar. Oralo masofani saqlang. 90 tali metan qo'yilgan. Zapaskalar bor. Mana aka. Saqlang hamma maskada bo'lsin. Aka nechi pul baho qo'yasiz buni? 80 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta gaplashamiz deyapti, kelishtirib beramiz deyapti akamiz. Aka variant yo'qmi yo bormi? Variant ham bor ekan. Telefon nomerini ayting aka. 97lik 533 3.07 ekan oxiri. Nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. Gentra so'raganlarga va yana Gentra avtomobili 2019 yil 1-pozitsiya 4-inch pokolenya metan gaz stavkaga qilingan. Motorlar ana savatda ishlab turibdi o'zi ham. 4-inch pokolenyani narsalari, mana metan gaz yangi. Aka kraska yo'qmi biron joyda? Kraska biron joyda bir tomchi kraska yo'q. 4-tala balon ham yangi turibdi. Yo'q, mokrasol dedim, qanaqa deyman endi? Mokrasol. Probek qancha aka? 22 000. Probek mana 22 550 km yurgan. Okay. Zemsh svit deydilar-a buni. 2019 mana kuzov nomeri bilan.
Tozda jentr olaman kelyapsan marhamat. 90 ta lima kim etan? 90 ta lima etan bor, zapaskalar ham bor. Mana-ki. Aka nechi pul endi bahosini ayting mana endi. 110 million deb aytilyapti. Albatta kami bor, kelishamiz. Savdo bo'lmayapti hali. Savdosi 100 million bo'libdi. 100 milliondan oshsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting aka. 99lik 711 65 61 shu nomerga bog'lanamiz. Naqd pulga iloji borcha. Naqd pulga ega. Nexus so'raganlarga 2018-yil 4-podissa avtomatik korobka Nexus 3 avtomobili. 4-pokoleniya metan gaz stanovka qilingan, hamma joyi yangi konteynerlar bor. 5 sumkalargacha bor. 5 sumka ham qilingan hamma joyi. Balonlar sakadiskada. Mana-ki. 4-podissa avtomatik korobka. Probeg qancha aka buni? Probeg bor yo'q 18 000 km yurgan. Mana-ki, ko'rishingiz mumkin. Minus 8 avtomatik korobka. Nexus so'raganlarga marhamat. 90 ta metan qo'yilgan, 4-pokoleniya aytib o'tdim, zapaskalar hali tushmagan. Aka bahosi nechi bu avtomatik korobkan? 90 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kam bor, kelishtirib beriladi. Variant ham bormi yo'qmi? Gaplashamiz. 90 nechilik nomer? 90lik 963 0101 shu nomerga bog'lanamiz, variantini ham gaplashamiz. Cobalt so'raganlarga 2019-yil 2-podissa Cobalt avtomobili. Xo'p, mana-ki yoqilg'isi benzinda, konteynerlari bor albatta. Toza Cobalt. Balonlar 4ta yangi turibdi, probegi 40 000 km yurgan. Deyishyapti. Yo'q, 41 000 km ekan uzr. Mana-ki, chuqurlar qilinmagan hali. 41 000 km yurgan Cobalt avtomobili. Zapaskalari ham bor, joyida tushmagan hali. Toza Cobalt avtomobili. Aka nechi pul baho qo'yasiz buni? 90 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kami bor, kelishtirib beriladi. Variant bormi yo'qmi aka? Variant yo'q, naqd pulga. Telefon nomer 97lik 535 0072 shu nomerga bog'lanasizlar. 0077 0077 ekan uzr. Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Nexus so'ragan ovlacharimiz uchun 2018-yil nechinchi podissa aka bu? 2-podissa Ravon emblemada 4-pokoleniya metan gaz stanovka qilingan. Vaysa konteynerlar bor, motorlar hamma joyi yangi turibdi. Biron joyda kraskasi yo'q. 4ta charm ham balon qo'yilgan. Akashimiz siz o'rmisiz? Mana-ki. Mantvolani pasaytirdik. Mana-ki salon ichi chiqqonlari, gazoniy polilar qo'yilgan. Mantvollar aytayapti, Malibu skorlar qo'yilgan. Aka probeg qancha? Probeg 42 000 yurgan. Mana-ki salon ichlari. Eki chiqol udar qilinganiga vaqti zo'ri. Pardalarni ham chiroylar qo'yilgan. Mana mexaniklar yopishtirilgan, Ravon emblemalar 90 talik metan gaz stanovka qilingan, zapaskalar hali mo'ylov bilan turibdi, tushmagan. Aka bahosi nechi pulmi Nexus 3 di? 88 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kelishamiz, kelishtirib beradilar. Aka telefon nomerini ayting. 99lik 575 mi? 575 16 16 shu nomerga bog'lanasizlar. Ma'qul kelsa gaplashamiz. Toza Nexus 3 avtomobili. Nexus 2 so'raganlarga qiziriqdan Nexus 2 avtomobili, udar nomeri ekan o'zi ham 887 ekan. Yili 2008-yil, sons motor, 5 konteyner, yoqilg'isi metan gaz stanovka qilingan. Motorlar toza turibdi, hamma joyi. Kraskasi qanday aka? Qiziqdan aka emas, kraskasi yo'q. Toza aka, charmqa 4ta yangi balon qo'yilgan. Xo'p. Probeg qancha aka buni endi? Probeg bor yo'q 142 000 km yurgan. Mana-ki salon ichlari toza turibdi. Dekondan akamiz. Dekondan Nexus 2 kerakmi, marhamat. Qiziqdan. Mana-ki. Kecha kelib bozorga o'tganlar akamiz. Aka savdo bo'limi yo'qmi hali bu?
Metan 80 talik qo'yilgan, soda bo'lgani yo'q hali. Orqa taraflari ham toza turibdi, ko'rishingiz mumkin. Ma'qul kelsa mana shu nomerga bog'lanasizlar, akangiz nomerini qo'yib qo'yamiz hozir. Aka nechi bilyapsiz endi Nexia'kini? 65 million so'm baho qo'yasiz. Ko'ngil necha aka? 55 mi, 58 mi? Shuni ayting endi. Savdo qilasizlar. 55 ga beramiz yo'qmi aka? 55 dan oshsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting aka. 90 nechili? 97 lik. 533 4202 nomerga bog'lanamiz, kelishtirib beramiz. Aka puli yetmasa bir oy 10 kun kutamiz yo'qmi? Yo'q, naqdmi? Iloji boricha naqd bo'lsa sotaman deyapti. Nexia seriga omlatchamiz uchun toza Nexia avtomobili 2016 yil 4-chi pokoleniya metan gaz stanovka qilingan 1.6 motor, mana konditsionerlari ham bor, yangi hamma joyda turibdi. 2016 kraskalar qanday aka? Toza hamma joy. Hamma joy toza. Panellar miyaki 4 ta yangi qo'yilgan. Mana ichlari. Probeg qancha aka? 92 000 km yurgan. Lacetti signallar, magnitofonlar qo'yilgan. Mijgar pult. Toza Nexia avtomobili. Pioner magnitofonlari qo'yilgan. Pioner kolonkalar. Zapaskalar dan tushmagan, mana orqa bagajcha ko'rishingiz mumkin. Metan 80 talik. Nech pul aka bu endi? 72. 72 million so'm baho qo'yilyapti. Sotilishi nechada aka endi? Kelishamiz. 70 dan pastiga bitadi-da. 1-2 sim pastiga gaplashamiz. Telefon nomer 91 lik. 97 96 shu nomerga bog'lanamiz. Variantlar bormi yo'qmi aka? Variant yo'q. Variant yo'q, naqd gaplashamiz. Va yana Nexia avtomobili. Yili 2015 yil. Gibrid motor, super salon, super konditsioner va esa metan gaz ham hisobga qilingan. Motorlar ana toza turibdi. Aka kraskasi qanday edi buni? Bozorda odam ko'pi. Kraskasi yo'q. Top toza Nexia olaman deganlar bo'lsa marhamat. Hamma joyi yangi turibdi, balonlar ham yangi. Probeg qancha aka buni endi? Probegi bor yo'q 21 000 km yurgan. Buniki 21 000 km yurgan Nexia avtomobili. Hamma joyi toza, chiqolar qilinmagan hali. Buniki. Buniki shuna qarangda toza Nexia avtomobili. Aka savdo bo'lyaptimi yo'qmi hali? 80 talik metan gaz stanovka qilingan, nomerlar turib hali taqmaganlar. Anaki zapaskalari, orqa bagaj ikki qismlari. Hozir narxini ham so'raymiz. Aka necha pul baho qo'yapsiz buni? 72 million so'm baho qo'yapti, albatta kami bor. Variantlar bormi yo'qmi aka? Variant yo'q, naqd pulga aka. Telefon nomerda ayting aka. 90 nechilik? 94 lik. 512 0808 nomerga bog'lanamiz. 70 million so'm baho qo'yapsiz aka? 72 million so'm baho qo'yapti, albatta kam bor. Hali savdo bo'lgani yo'q. Gaplashasizlar, varianti yo'q deyapti. Nexia avtomobili 2010 yil. 585 nomerda 2010 Sons motor, 5 konditsioner, metan gaz stanovka qilingan. Motor qanday edi aka? Motorlar zakonni moy yemaydi 2010. Xo'p, kraskasi qanday edi aka? Kraskasi yo'q, chirgan joyi. Nimasi bor? Qarasi joyi bor. Kraskasi yo'q ekan, manaqa joylar bor ekan. Chirigan joyi bor ekan, mana aka, ko'ringlar dirkasi. Ishadi dirka. Na yopamanmi? Ochinchi. Xo'p. Mana salon ichi. Shu yeshik to'g'rilash kerak ekan-da, chirigan joyi bor ekan. Probeg qancha ekan? 200 ming oshib. 200 ming oshib, mana shu yeshik tagini to'g'rilash kerak, yo'q olib tashlab boshqa yeshik qo'yish kerak. Nega? 200 ming oshib yurgan. Nexia avtomobili. Orqa bagajga nechta metan? 80 talik metan qo'yilgan, yo 100 talik bo'lishi kerak. Zapaskalar bor, taglarini ham ko'raylik qanaqa ekan, mana bu tag qismlari. 80 talik aka metan. Aka necha pul qo'yasiz Nexia endi? Orqa krilolar mana tekkan aka buferlar. 50 million so'm baho qo'yapsan. Kam bor albatta. Variantlari bormi yo'qmi aka? Variantlari yo'q, 50 million so'm baho qo'yasiz. Bu hamma yeshik shunaqa bo'lganmi? Bu tarafdan yeshik chirigan ekan. Xullas yeshik to'rtovini ham to'g'rilash kerak. Nechi pul deyapsiz aka? 50. Kam bormi yo'qmi endi? Ishi bor ekan hozirroq.
4'te eşik, alda arka kralanı bu fırda zorlaş gereken bu fırda. Telefon numarı da etin eke? 99 dek. 46. 17. 17 44 şu numarı gibi bağlanaslar, geliştirip beradı. Maaştan halatını körleriz azal olacağımız. Makul kese gəpləşəsizlər. Variant yok ha? Variant yok, nah tutsa gəpləşəmiz. Ve yana Dekkon'dan, Nexik avtomobili, Qumqorg'ondan. Neki? Xo'p, yil 2013 yil, gibrid motor, 5 konditsioner, yoqilg'isi metan gaz salonka qilingan va albatta benzinda ham yuradi. Aka, motor qanday? Motorlar yaxshi. Kraska qanday? Petna bormi yo'qmi? Petna ham yo'qmi hozir? Bo'lish kerak-ku. Mayda chuda petna bo'lishi mumkin. Altair 13 li balon qo'yilgan. Al balon holati ham, tishlari ham yaxshi turibdi. Xo'p, chiqonlar. Aniki qilingan. Probeg qancha aka? 86 qancha? 186 mi, 86 mingmi? Bizda kammi? 86 mingni o'zi ekan. Anaqa hech qancha yurmagan. Xo'p. Qayerdanman dedingiz? Qumqo'rg'onmi? Qumqo'rg'ondan ekan. 80 tali metan aka, 90 mi? 80 tali metan qo'yilgan. Zapaskalar bor albatta, lek taylari ham toza ekan. Arendaga o't tashigan mashina ekanda o'ti o'tlashyapti. Aka nechi bildi bu endi? 60 milyonsin bana koyarız. Soda bölüm yok mu ki? 52 veririz mi yok mu? Könlünüz 55 atrafı da 53, 55 atrafı. Telefon numarı da etin ki? 93'lik 766 2088 numarı gibi bağlanalım. 30 milyon verip kokan kim birisi bu mi? Variant yok mu? Variant yok, ne yapıldıysa gaplaşalımız da yaptılar. 53, 54, 52 ise gaplaşalı. Nexia bir so'raganlar ki, yili 2005 yıl, sans motor, xo'p, konditsionerlar bor, yoqilg'isi metan gazda. Aka, motor qanday? Motor yaxshi. Motor yaxshi. Kraskalar qanday aka? Kraskasi polni bo'lgan. Anaki balonlari ham normal turibdi hali. Polni kraska bo'lgan, eshiklari anaki toza turibdi, qilingan. Kraska polni usti bo'lgan. Xo'p, ichi bo'lmagan. 247 000 km yurgan. Çıxollar qilingan, poliler, gazoni poliler bor albatta. Metan ne işler ekan? Metan 90 tali ekan. Aka nechi bildi bu Nexia bir endi? Nechi? 45 million so'm baho qo'yapti, albatta kami bor, kelishtirib beradi akamiz. Metan mana 90 tali qo'yilgan. Aka variant bormi yo'qmi? Variant yok, ne yapıldıysa sataman deyip. Telefon numarı da etin. 99'lik 377 9110. Şu numarı gibi bağlanamız, geliştirip veriyoruz. 45 milyonsun bakan koyulu yaptı. Variant yok ikan batı. Spark sorunu olan çağırmış için. Yılı ne çekip Spark'tı? 2019 yıl yangi Spark avtomatik karabuka ne çekip adısı bu? 3 mü? 4 çekip adısı avtomatik karabuka Spark. Xo'p, motor taraflarini ko'rsatib boshlay. Motorlar yangi, konditsionerlar bor, ABS tormozlar bor. Xo'p. Branjada petna yo'q. Yangi 8 diskada. 2019 4-pozitsiya avtomat korobka Spark olaman degan oblatchanimiz bo'lsa, marhamat. Probeg qancha aka? Probeg 44 000 km yurgan, chiqonlar qilingan, polilar bor albatta, faqat olib minish kerak. Eshik qulfi ekan. Aka, bahosi nechi pul buni? 75 milyonsini baho qo'yapti, albatta kami bor, kelishtirib beramiz. Savdo bo'limi yo'qmi aka? Savdo bo'lgan. Telefon nomerini ayting aka. 90 nechilik? 91 lik. 236 20 20 shu nomerga bog'lanasizlar, Spark kerak bo'lsa gaplashamiz. Avtomatik korobka toza Spark avtomobili. Matiz so'raganlarga 2004 yil Matiz avtomobili, motorlar mana savodda ishlab turibdi, yoqilg'isi metan gazda va esa 5 konditsioner. Motor qanday aka? Motor zo'r. Qayerdan aka? Qiziriqdan. Qiziriqdan aka manaki. Dekkonda kraska qanday aka? Bor aka, yubka kraska bo'lgan, lekin udari. Balonlar yaxshi, yubka kraska bo'lgan ekan, udari yo'q ekan. Xo'p, probeg qancha ekan? Petnolari bor 30%. Xo'p, 293 000 km yurgan, polni kraska bo'lmagan, chaqochqa joylari petno bo'lgan. Manaki, chiqonlari. 65 talik metan gaz salonka qilingan. Aka, nechi bilyapsiz buni? 32 million deyapti mana. 32 millionsini baho qo'yilyapti. Savdosi nechi bo'lyapti? Savdosi 26.5, 27 bo'lgan. 27, 28 ga berish niyatidasiz?
Telefon numarda ayting. 97-lik. 550. 550. 0028. 0028 nomeriga bog'lanamiz. Matis kerakmasa 27-28 atrofida gaplashamiz. Variant yo'qmi? Yo'q. Variant yo'q aka. Naqd tursa gaplashamiz. Damas so'raganlarga Dekkondan Damas avtomobili sotiladi. Yili necha aka? 2018-yil. Kraskalar qanday edi? 2018-yil kraskasi yo'q deyapti akamiz. Xo'p, 18000 km yurgan, mana siz ham tushiryapman. Qayerdan samak? Sherobotdan ekamiz. Motorlar, korobkalar qanday edi? Hammasi yaxshimi? Dekkondan mana 2018-yil Damas avtomobili. Hozir Matiz ham ko'rsatamiz. Xo'p, aka sherobotdan ekansa? Ha, sherobot. Nech pul deyapsiz Damasni endi? 78 million deyapti. Motor, korobkalar, kraskalari ham toza ekan, motorlari ham zo'r ekan, 78 million baho qo'yasizmi? Nech pul sotamiz aka endi buni? 72-73 bo'lsa sotishniyatida ekan, variant bor yo'q aka? Variant yo'q. Dekkon odam hech variantga bermaydi-da. Telefon nomerini ayting aka. 93-lik 793 0603. Shu nomerga bog'lanasizlar, Damas kerak bo'lsa marhamat. Yili necha dedingiz? 2018-yil ekan, 72-73 atrofida bo'lsa sotishniyatida ekan. Metan qo'yilganmi aka? Yo'q. Metan qo'yilmagan, benzinda yuribdi. 2018-yil yangiroq Damas. Damas so'raganlarga 2019-yil toza Damas olaman deganlar bo'lsa marhamat. Bor yo'g'i 21 000 km yurgan. Mana-ki, chuqurlar qilingan, metan stanovka qilingan, balon qo'yilgan. Mana-ki, chuqur eloni o'ziniga qo'yilgan. Elon deganim chuqur debman. Polik. 65 ta metan qo'yilgan. Mana-ki, 2019 bor yo'g'i 21 000 km yurgan Damas sotiladi. Xo'p, bahosi necha pul aka buni endi? 83 million so'm qimmatmasmi aka sot? 83 million so'm aytilishi albatta kami bor, kelishtirib beramiz deyapti akamiz. Aka variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd pulga ega. Telefon nomerini ayting aka. 93-lik 767 77-13 shu nomerga bog'lanasizlar, narx nima qimmat o'ylashingiz mumkin, balon qo'yilgan, chiqol qilingan, metan qo'yilgani uchun narx qimmatroq. Tiko so'raganlarga yili 1998-yil Tiko avtomobili yoqilg'isi propan gazda hamda benzinda motorlar, hali motor yuvilmagan. Yili 1998-yil. Mana Tiko motorlar, korobka, xadovoylar zo'r, yega sarasiyoda. Mana kraskasi qanday aka? Mana 4 ta balon yangiroq tushi bilan turibdi. Toza Tikolardan bittasi sarasiyodan. Mana salon ichlari, chuqurlari bor, poliklari bor. Probeg 556 000 yurgan. Nega? Bozor tiqilish, Tiko bozor. Tiko juda ko'p kirgan. Tiko narxi ham qimmat, Matizga qaraganda. Yoqilg'i propanda tabletka turibdi. Nega? Orqalari toza nega? Aka necha pulga bermadingiz bu Tikoni? 20 million so'mga berilgani yo'q Tiko. Arqa salonlarda ichi. Ko'rishingiz mumkin ichlarini. Nechpul baho qo'yasiz buni endi? 25 million so'm baho qo'yilyapti. 20 millionga berilgan yo, 20 milliondan oshsa gaplashamiz deyapti akamiz. Telefon nomerini ayting aka. 99-lik 564 12-86 nomerga bog'lanamiz. Aka nechpul sotamiz endi? Ko'ramiz endi. 25 million so'm baho qo'yapti, 20 millionga bergani yo. Gaplashamiz deyapti. Odatga odam bo'lsa marhamat, bog'lanasizlar. Tekonni holati yaxshi, kelib ko'rib, minib ko'rib olsin deyapti. Yana Tiko avtomobili. Bugun Tikodan ham ko'proq video bo'ladi. Yil 2003-yil. Xo'p, motor qanday edi aka? Motor toza, ochilmagan. Yoqilg'isi benzinda ekan. Mana aka, kraskasi qanday edi aka? Kraskasi radni kraskada Tikoniki. Oldi buferlari. Biron joyda yorug'i yo'q. 4 ta balon yangi. Toza radni kraskada mana aka ko'rinyapti o'zi. Chiqoli bor, polik qo'yilmagan hali. Probegi 170 000 yurgan bor yo'g'i. Mana aka rezinlarni ko'rishingiz mumkin, bemalol. Biron joyda yorug'i yo'q, toza kraskasi yo'q, petnosi yo'q, Tiko avtomobili benzinda. Aka nech pul deyapsiz bu radni kraskani? 32 million so'm baho qo'yilyapti. Tikolardan narxi janor oshib ketdi. 32 million so'm baho qo'yapsiz. Aka savdo bo'lmaymi? Savdo 25 beraman. Nechpul sotamiz? 25 ga bermagan bo'lsangiz?
26'yı veremiz yok mu? 27 mi sop getiriyorsun? 27 milyon sop getiriyorlar. Radne tiköt. Kraskana numan ayetin kanka telefonu. Kraskas toz değil. Nikiller koyulgen. 91 lit. 586. 32 kuruş. 32 kuruş numarge bağlanamız.